Süzme gene. 9 aylı. 8-9 aylı var yani de. Ha kichkina bola. Tot. Kichkina choponlar, hurmatli obunachilar. Shuning uchun sizni arzonchi degan nomda olgansiz. Kichkina choponlar fermasi degan nomda olgansiz. Shunga qarab turib muomalani qilaveramiz aka. Faqat bo'lmagan. Abdumtalaga omad anjon sog' bo'lsin. Gap yo'q. 1 million 900 mingdan 4 dona bir joyga dastavkaz ichida 23 dan ketdi bir joyda. Bo'ldi. Obunachilaringizga barbar aka. Hurmatli obunachilar, 2 million 300 ming so'mdan tirsillatib like bosib qo'yasizlar. Yana bir narsa Abdumtal aka. Yarim kilo qurut, 4 ta patiri bonus vaqtidan. Barbar aka. Bir insonni orzusi bor. Yaxshi niyatda sifatli va arzon qo'ylardan bo'lsa, olib boqaman degan kelganlarimizga mana shu videoda yuborib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Asilbek o'z kanali ashaddiy obunachilari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Deutex oldiga har doimgidek kichkina choponlarda mini fermalariga yetib keldik azizlar. Bugungi video roligimizda 5 partiya sizlarga juda ham chiroyli holatdagi, puli arzon va sifatli sovliq va qo'chqorlarimiz e'tiborlarga havola etib boramiz. Albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizni kanalimizga mehmon bo'lsangiz, hoziroq o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borarkan mana shunday chiroyli va sifatli qo'ylarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz video syomkamizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimizni yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Deutex oldidan birinchi bo'lib sizlarga mana 4 dona tug'li sog'liqlarimizdan, hali tug'magan variantidan so'ragan akalarimizga tug'magan variantlarini sizlarning e'tiborlaringa havola etib boryapmiz. Va albatta bizga ma'lumotni beradilar Abdumtal akamiz. Abdumtal aka, assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi aka? Ishlar bilan. Assalomu alaykum. Rahmat. Tinchmisiz aka? Yana ham go'zallaridan olib kelyapsiz aka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, havas qilganlar bitta kommentariyda havas qildim deb kommentariy yozib olinglar. Xudo xolasi inshaalloh sizni ham xonadoningizda mana shunday qo'ylardan 100-200 tadan boqishlik nasib qilsin. Abdumtal aka, bularda endi oylari qanaqa bularda hozir? Oylari 8 oylik. 8 oylik qo'zlar, a? 8 oylik qo'zlar. Hali ber tushib turmagan. Turmagan qo'zlar ana, vallohi hali mana chilarni ham bir ochib ko'rsatamiz. Bir qop. Gap yo'q. Qo'zlar qo'zcha ekan hali. 8 oylik variantlari. Baba, dalada yurgan qo'ylar qochgan. Qo'g'oz. Yemagan hali bular, a? Ko'rmagan. Dalada yurgan qo'ylar. Ju qochgan ju. Qochgan. Qo'chqor qo'yilgan. Qo'chqor qo'yilgan. Hozir premen endi qancha bo'ldi ham qochishgan, qochganiga bular. 2 oylik bo'lishi mumkin. 2 oylik? 1.5 oy, 2 oylik, shunaqa. Qo'chqor ichida yurgan. Xudo xolasa. Bular qornidan tashab qoldi-da mana qo'ylar. Ha, haqiqatda to'g'ri, qo'ylarning qorni ham bor. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman. Yangi qo'y boqayotgan akalarimiz, qo'rami qo'yga to'ldiraman degan akalarimizga mana shu videoni yuborib qo'yinglar. Tug'magan variantidan birinchi tug'masi. Bular qayerda qo'ylar aka? Tojikiston. Tojikiston, ha, bulardiki. Qoni toza, xudo xolasa liniyalari bor. Hurmatli obunachilar, endi aka Abdumtal aka buni ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi narxida. Shuning uchun sizni arzonchi degan nomda olgansiz. Kichkina choponlar fermasi degan nomda olgansiz. Shunga qarab turib muomalani qilaveramiz aka. Ayting narxini aka. To'lovini bir joyga. To'lovini bir joyda aka. 2.5 milliondan qilib bersa bo'ladi. Ya, bo'ladigan qilayotgan. O'zingizga yarashadigan ish qiling aka. 2 million 500 mingdan obunachilarimiz el qatori bo'lib qoladi deyishyapti, u kommentariyda yozishyapti aka. Ha, bo'ldi, mayli, o'tib beramiz. 100 mingdan o'tib beramiz. 24 dan asl. 100 ming bizning maydalamay. 200 mingdan o'tib berasiz, ketdi bir joyga. 23 dan bo'ladi. Ha. Har doimgidek berasiz. 23 dan ketdi bir joyda. Bo'ldi. Obunachilaringizga barbar aka. Hurmatli obunachilar, 2 million 300 ming so'mdan tirsillatib like bosib qo'yasizlar. Yana bir narsa Abdumtal aka. Yarim kilo qurut, 4 ta patiri bonus vaqtidan. Barbar aka. Hurmatli obunachilar, tirsillatamiz, like bosamiz. Agarda mana shu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa, 2 million 300 ming so'mdan bomba narx bo'ldi. Bunaqa narxda to'g'risi bu akamizdan boshqasi hech kim bermaydi. To'g'risi ishonaverasizlar. Sababi bo'ylari 75 minus. 75 ha bular bo'ylari. Bo'ylarini ham mana bitta o'lchaylikmi shu endi? Bitta ko'rsatib qo'yaraylik-chi. Odamda ko'rsatib qo'yaraylik. Ha, obunachilarimizga lek qulaylik yaratish maqsadida. Musofirdagi akalarimizga ham xudo xolasa bonuslar bo'ladi. Mana bir pachka 80 ga tortyapti. 75 plus. 75 plus. Gap yo'q. 75. O'z bo'yi bilan uzunligi bir xil bo'ladi-da, bo'yi. Gap yo'q.
Hurmatli obunachilar, shoshilamiz. Bunaqasi har doim ham bo'lavermaydi, janoblar. 75 rotator. Xo'p, Abdumtal aka, bularda xudo xolisi kelishdik. Bu yer qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar, tog'da og'iga o'tsak, yarim kilo qurut, 4 ta patri bonus, xudo xolisi. Asilbek o'z kanalidan ko'rdim, telefon qilishaveradi, xudo xolisi. Gapi, keyingi navbatdagi qo'ylar ko'rsatamiz menga. Gapi yo'q, mana. Hurmatli obunachilar, like bosib, tomosha qilib turasizlar, keyingi navbatdagi sifatli qo'ylarimizni chiqarib ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, mana bu qo'y sog'liqlarimiz nima deyapti? Mana agregatga olingan variantidan, toza simjunli variantidan so'ragan akalarimizga mana janavorlar qaranglar. Bular soni 5 dona ekan. Ular hamma sog'liqmi aka? Gap yo'q, omalaga mashqolimiz ham juda bo'lajak. To'g'ri sog'liqlar. Hozirdagilarga nisbatan chi farqi bo'lsa kerak, bular. Ulardan bitta farqi bor. Ular ham hamma qo'chqor ishiga qo'shildi. Bo'g'oz qisilligi, hali bo'g'oz qisilligi garantiya bermaymiz. Qo'chqor qo'yib olishaveradi. Ama qo'chqor ichida turibdi bu. Ha, doğru. Başım lekin jali 100% garantiya berib yuborilmaydi, xudo xolasa. Gap yebichlari zo'r. Sinovlari bor, xudo xolasa. Abdumtal aka, bularda endi narxini nech puldan qilib beramiz? Aka, bir yopishgan joy, mana haqiqatda menga yoqdi. Bir qora mana 5 dona. Bitta tashlayman deganga, mana qo'rami qo'yga to'ldiraman degan akalarimizga tavsiya beraman mana shu qo'ylarni. Pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqa olasizlar. Ayting aka. Buni 5-10 2300dan qilib beraman. 2300 mingni bir joyga olsa 5-10. Dastavkasi O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha qilib bera olamiz. Dastavkasi bexijolat. Shuncha o'tgan, yana jichcha o'tgan aka. Ozgina bilan sizni eshitmoqchiman. Buni masalan. Ya endi aka bir obunachilarimiz Abdumtaljonga bitta like bosamiz deb turishdi. Bitta o'tib beradigan. 22dan aka. 22dan bir joyga. Barbar aka. Har doimgidek 4ta yarim kilo quruq, 4ta patiri. Gapi yo'q. Hurmatli obunachilar, Asilbek us kanalidan ko'ryapsizlar. Yarim kilo quruq, 4ta patiri bonus tarzida sizga yetkazib beriladi. Xudo xolasa qo'ylarni nomer adinlari mana shu akamizda 2 million 200 ming so'mdan qilib beraman dedilar. Shu boqishga mana tayyor holatdagi to'g'li sog'liqlarimiz va bundan tashqari keyingi navbatdagi qo'ylarimiz ham ko'rsatib o'tamiz azizlar. Har xil variantidan bor ekanda bugungi videoda, xudo xolasa. Sorisidan, afg'onidan, alashanidan hamma. Kimgadir yoqar lola, kimatir gulshaydos. Kelaverasizlar, xudo xolasa. Devtex loldiga kelib. Pastdagi nomerlar 24 soat davomida siz bilan bog'lanishga tayyor azizlar. Biz davom etamiz. Edilbayni tozasidan bo'lsa boqaman degan akalarimizga mana nomer 1 lardan, velikanlaridan. Bular aka ena bolami, opa singilmi? Ena bolami bular aka? Ana bir ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi bu? Uchinchisiga bo'g'oz. Xudo xolasa. Bolasi birinchisiga bo'g'oz. Uchinchisiga bo'g'oz bu, birinchisiga bo'g'oz. Bolasi ham uje enaga yetib qoldi-da, janavor. Necha oylik bo'lgan hozir shu bolasi? 7 oylik. 7 oylik qo'zi ekan-da, hali o'zi qo'zini tushmadi. Gap yo'q ham lekin. Bular Abdumtal aka, bularni yeb ichishlari o'zi bilinib turibdi. Gapirmasa ham bo'laveradi. Bitta shapaloq urib bersa ham bo'laveradigan joyi keldi mana shu joyiga aka. Like bosib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar, mana Edilbay variantidan so'raganlarga bir dona bolalik, enasi ham bo'g'oz, bolasi ham bo'g'oz. 6 oydan keyin 4ta qo'yim bo'ladi degan akalarimizga mana tavsiya berib qo'yamiz. 4 kishi ekan janavorlar. Dem. Bolasi. O'zicha. Gap yo'q. Abdumtal aka, buni narxini nech pul deyapsiz aka? Sizga buni 500 dollarga. Dastavkasi ichida. Ha, dastavkasini qilib beramiz. Ozmoz kelishamizmi aka? Ha, telefon qilsang endi bu magazindasi. To'g'ri, to'g'ri. Agar magazin bo'lganda dumbasiga yopishtirib qo'yardingiz-a, bo'lishi bunchadi, va? Magazin emas. Gap yo'q aka. Telefon qilsang nomat qilinmaydi. Xudo xolasa havas qilganlarga berasiz, xudo xolasa yo'lida qilib. Hurmatli obunachilar, ishqibozlari kelaverasizlar, pastdagi nomerlar. Nomerlarni ham yana bir bor aytib o'tib ketamiz. 91 kodi bilan 117 98 raqamlarga like bosib turib qo'ng'iroqni qilaverasizlar. Va bundan tashqari keyingi navbatdagi qo'ylarimiz bor. Ular nomer 1ini eng asosiysi cho'qqilariga chiqadigan joyi endi turibdi. Hurmatli obunachilar, videoni ko'rib turinglar-da. V общем, bunaqasini hali tarixda bo'lmagan videolar bo'lib ketadi, xudo xolasa. Gap yo'q. Keyingi navbatdagi qo'ylarimizni ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, Arashan qo'zi sog'liq ishqibozlari. Tikdimba mana. Arashaniskiy parodasidan boqaman degan akalarimiz uchun. Toshkentlik hoji tog'alarimiz, viloyatdagi hoji tog'alarimizga olib kelibsiz-da janavorlarda aka. Juda ham chiroyli narsalar ekan mana. Ko'zni quvnatadi. Qo'ying bormi desa bor deydigan. To'g'risida hurmatli obunachilar, misol hozirgi paytda
1 milyonga 1.5 milyonga bolali qo'y ham beryapsiz aka. Lekin qo'y bilan qo'yni sorti bor aka. Men maqsad sizni qo'yingizni maqtab narxini oshirishmas aka. Prosta borini aytiladi-da bizda aka. Borini aytib sotilaveradi bu holat. Qo'ylardan ham bor, hamma turdan ham bor bizda. Olib kelib beraverasiz. Qanaqasidan desam, puliga qarab turib olib kelib beraverasiz aka, gap. Bular ham qo'zimi aka? Necha oylik qo'zlar bor? 6 oylik, 7 oylik. 70 plus ha bular? Ha, 70 plus bular. 70 plus bular o'zi na ko'rinib turibdi. 6 oy, 7 oylik qo'zlar. Bular qochganmiki, qochmaganmiki? Qochmagan, qo'yilmagan. Qo'yilmagan ha bular, ha? Xudo xolasa buni. Endi o'zi aslida bularni hozir qo'ymasdan bahorga olib chiqib turib qo'ysa, xudo xolasa. Juda ham nomervan bolalar beradi-da, xudo xolasa, hurmatli obunachilar. Bular narxi necha puldan deyapsiz endi albittalarga? Qulaqlarini qara. Hatta mana shapaloqlar urib beryaptilar mana shu quloqlariga. Quloqlari hammasiniki butun. Gap yo'q aka. Pulini ayting aka, pulini. Pulini aslida to'lovini bir joyga 2 milliondan. 2 milliondan. Shu ham berasizmi? Telefon qilasizmi? Mayli, tushib beramiz. Tushib berasiz. Videoda tushib beraman. Videoda tushib bersangiz ham bo'laveradi. Endi ertagalik tushib beraman dedi. Endi 1000 so'm tushib bersangiz ham tushib bergan hisoblanadi. O'shanchi borini aytib qo'yaveringlar aka. 19 dan 100 mingdan to'lov. Bir joyda. Yarim kilo qurut, 4 ta patir. Bo'ldi. Bor baraka. Hurmatli obunachilar, bonuslarda bunaqasi bo'lmagan. Abdumtalaga omad anjoyini sog' bo'lsin. Gap yo'q. 1 million 900 mingdan 4 dona bir joyga dastavkaz ichida. Qo'ng'iroq qilinglar, gazini boshlanglar, padlisa qilinglar. Chorvador akalarimiz ko'rsin, bu Devtex'ni oldim. Bunda arzon qo'ylar chiqadi deb aytishadi-yu. Shuning uchun bemalol kelaverasizlar. Hurmatli obunachilar, tirsillatadigan variantni davom etamiz. Keyingi navbatdagi qanaqa qo'ylar bor aka? 5-partiyamizga tushimiz orasiga olib kelgan qo'chqorlarimiz bor. O'shalari bor-a? O'shalarni ko'rsatamizmi? Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, biz davom etamiz. Keyingi navbatdagi chikavay orasida turganlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Tirsillatilar aktiv bosib turasizlar. Abdumtol aka, bularni qayerdan topib kelasiz? Siz bunaqa qo'ylarda aka? Zakasnoy variantlaridan ekan-ku. Gap yo'q omalay ekan. Hurmatli obunachilar, oq qo'chqorim bor edi, ko'k qo'chqorim bor edi degan obunachilarimizga tashab qo'yinglar bu qo'zilarni. Bular qo'zi bo'lsa kerak, qo'zi chaqalasi. Suzmagan, ha? 9 oylik. 8-9 oylik variantidan. Avvalgilikka bormagan bular. Ha, kichkina bola. Tot. Kichkina joponlar, hurmatli obunachilar. Ashi bolalar uchun ham bitta like bosib qo'yinglar mana shu joyiga. Bular 8-9 oylik qo'zlar, ha? 8-9 oylik bormagan bular. Gap yo'q, omalay ekan. Puli qanaqa bularda aka endi buni? So'mda gaplashinglar, O'zbekistonda turibmiz-ku. Bo'ldi, buni sana 7.5 million qilib beraman sizga. 7.5 million? Ikkovini bir joyga. Tushasizmi? Endi 4 milliondan deguncha bo'ldi, mayli. Yani tushing aka, dangalishing. Ha, 72 bir joyga. 72 bir joyga. 7 million 200 ming. Dastavkasi vodiy bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Tekinga. Tekinga. 72 ga. Asilbek us kanaldan ko'rdimsa yana tushib berasizmi? Ha, telefon qilsang kelishamiz. Aka, shuni bitta narsa qilaylik aka. Bo'lsa bo'lsin, bir yo'la bo'lsin. Shuncha qo'ydi badalni. Toppa to'g'ri 7 millionga ketdi aka. Ali, mayda juda qilmay. 500 ming o'tdi Abdumtaljon devorisan aka. Bor baraka. Hurmatli obunachilar, 7 million so'mga nima deyapti qo'zi qo'chqorlar? Omad o'g'risi olgan odam baraka topdi. Buldozerli qo'chqorlar, mana shu qo'chqorlar bular. Janavorlar. Hurmatli obunachilar, bizni kuzatishda davom etinglar. Biz sizlarga eng so'nggi yangiliklarni, eng sifatli qo'ylarni chiqarishdan to'xtamaymiz azizlar. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek us kanal admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Chorvadorlarni chorvasiga doimo baraka tilaymiz. Kichkina cho'ponlar ham, tanjonlari sog' bo'lsin. Mana shunday qo'ylarni zo'rlarini olib kelishaversin. To'g'rimi? Gap yo'q. Omad, hammaga omad, sog' bo'linglar.